Internetdan bitta savol kelib qoldi. Aka, sizdan iltimos, bilsangiz aytvoring, manga judayam pul zarur, judayam kerak. Ko'p pul kerak. Shu qayerdan topsam bo'ladi? Iltimos, javobingiz uchun oldindan rahmat. Lekin yana bitta narsani aytib qo'yay. Ishlagin ishxonaga borib, ishlasang pul bo'ladi demang. Ko'pchilik menga shunaqa dedi, lekin siz unaqa demang. Chunki man har kuni ishxonaga borib qaytib kelyapman, borib qaytib kelyapman. Ishxonada hech qanaqa pul yo'q. Bilmayman, sizlar qayerdan olib gapirasizlar bu gaplarni. Yo'q pul ishxonada. Menga срочный kerak. Shuni borib, shuni olishim kerak. Shuni iltimos endi sizdan. Maslahat berib yuboring, deb yozib yuboribdi, savol so'rabdi. Ha, mana shunaqa yo'liga o'tishibdi endi.